O'zbekistondagi elektr energiyasi iste'molchilariga o'rnatiladigan yangi aqlli hisoblagichlar yaqin 25 yil mobaynida almashtirilmaydi. Energetika vaziri o'rinbosari Sherzod Xo'jayev kun.uz muxbiri savoliga javob berar ekan, yangi hisoblagichlar zamonaviy tendensiyalarni hisobga olgan holda ishlab chiqarilayotganini ta'kidladi. 4-5 yil avval mana shu dastur, mana hisoblagichlarni o'zgartirish dasturi boshladi. Nima bilan boshlandi? Yana 4-5 yildan keyin fuqarolarga yo'q, biz yangi bir texnologiya paydo bo'lib qoldi, yana o'zgartirishimizga to'g'ri kelyapti. Endi 0.1 emas, 0.5 qilmoqchimiz. Shunga o'xshaganroq qilib yana dastur o'zgarmasligi qanchalik kafolat beradi? Odamlar necha yil xotirjam yashay oladi o'zgartirganda? Hisoblagichlarga va tizimga bo'lgan talablarni o'sha aytib o'tganimdek, biz italiyalik hamkorlar bilan birgalikda ishlab chiqdik. Hisoblagichlarga qo'yilgan talab 25 yil xizmat muddati. Bu bir. Har 10 yilda, demak, qiyoslovdan o'tkazilish sharti. Ya'ni 10 yilgacha hisoblagich joydan yechilib, tozalash, artish va hokazo va hokazo bo'lgan talablarni qo'ymasligi kerak foydalanuvchiga. 10 yil qilt etmasdan ishlab berish kerak. Sherzod Xo'jayevning aytishicha, mutasaddi idoralar yana 3-4 yildan keyin yangi texnologiya chiqqanidan so'ng hisoblagichlar almashtiriladimi degan savol paydo bo'lmasligi uchun ko'p ishlar amalga oshirgan. 3 yil, 5 yildan keyin yangi texnologiya chiqdi, almashtiraylik nimasligimiz uchun nimalarni kiritishimiz kerak? Va boyga aytib o'tganimdek, eng aqlimiz yetgan hamma funksiyani qo'shdik. Sabab mana aytdim, qabul qilishgan, uzatishgan ishlaydi. Hozir balkim talabgor millionta xonadondan balki bitta talabgor chiqadi. Mana elektr energiyamni sotib olgan. Lekin 5 yildan keyin uni soni qancha bo'lishini biz bilmaymiz. Yoki bo'lmasa aniqlik sinf, o'sha payt 2 qilaylik, 2 qilaylik, u plus minus 2 hech qanday rol o'ynamaydi. Degani yo'q, kechirasan. Plus minus 1, 1 qilamiz deb biz talab qo'ydikki 25 yil shu hisoblagich ishlab bersin va demak ishlash jarayonida bizda shubha tug'ilmasin. Attang, shuni noto'g'ri qilib qo'yib bizni mana bunaqa talab qo'ysak bo'larkan, hozir mana bu narsaga ehtiyojimiz bor-ku, lekin qilolmayapmiz degan fikr tug'ilmasligi uchun barcha bor dunyodagi bor texnologiya, bor tendensiyalarni hammasini qo'shdik. Biz yaqin 20-25 yil ichida elektr energiyasini o'lchash, uzatish, saqlash bilan bog'liq qo'shimcha talablar bo'lishiga nafaqat men, balki dunyoning eng yaxshi injeneriya kompaniyalari bilan ishlaganmiz, ularda ham shubha yo'q talab o'zgarishiga.